Taxor viloyatining Xoja Bahovaddin tumanida yoshlar Sholinihol ekish shortidan pul topadilar. Ular 6-700 afg'oni uchun kun bo'yi issiq havoda nihol ekishadi. Shu sabab ko'plar bu og'ir ishni bajarishni istamaydilar. Sholi ekish mavsumi yoshlarga munosib daromad topish uchun yaxshi fursat. Lekin dehqonlar mardikorlarni ishga yollash qiymatlashib ketayotganidan nolimoqda. Mashin dehqonchilikqa ko'p bahazamat, ko'p ne'mat qoladi menga. Biz mardim mana shundan non yeganmiz, bezamat bo'lmaydi biz mardimda ishimiz. Bu davlat karantin qildi, har haftaga 2 kun, 3 kun karantin, g'ariblar boshqa qayerdan bir qayerga degaga kelolmaydi. Uning uchun biz mardim ko'p bazamatga biz nafar topilmaydi, bir nafarni olib kelamiz. Soati 12 brigada 500-600 afg'oni. Shunda ham bo'lsa bir nafar topilmaydi. Nafar topilsa karantinning hisobiga nafar topilmaydi. Xo'p. Qaydayik birodar, zamat qilmasang non yo'q bizga. Afg'onistonning shimol-sharqiy hududlarida dehqonlar aksaran guruch yetishtirish bilan shug'ullanadi. Ammo bu sohaning mehnati juda og'ir va undan ko'riladigan daromad esa kam. Hozir sog'im jibidasan 3 kun suvga tirar, undan chiqarasan pastda bir 2 kun turib olib ko'k andangni sinab olib ketib sepasan. Sepgandan keyin bir 3 kun tag'i sinab, 3 kundan keyin bir quritasan bir kecha turadi. Keyin tag'i bir 2 kundan keyin bir kundan keyin tag'i quritasan, bu oxirida 3 qallab quritasan, bu maysha bo'ladi. Ko'p zammat bo'ladi. Afg'oniston aholisining aksarisi dehqonchilik ortidan hayot kechiradi. Lekin ular ishlab chiqargan guruch Pokiston va Hindistondan vorid qilinadigan guruchga qaraganda juda arzon narxga sotiladi. Shu bois dehqonlar Afg'oniston davlati ularni qo'llab-quvvatlashini talab qilmoqda. Ularning aytishlaricha, zamonaviy texnik uskunalar bilan ular yordam bo'lsa, mintaqada eng sifatli guruchni ishlab chiqarish qobiliyatiga egadirlar. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC, Kobul.